Батальон, бегом! Ichki ishlar vazirligi, qorovul qo'shinlari tarkibida xizmat olib boruvchi shaxsiy tarkib, jazoni ijro etish muassasalari, manzil koloniyalaridagi xavfsizlikni ta'minlashda xizmat qiladilar. Tergov jarayoniga jalb qilingan, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan shaxslarning sud binolariga olib borilishi konvoylik xizmatini bajaradilar. Shu bois ham bu qo'shin vakillari muntazam ravishda jangovar tayyorgarlikdan o'tkaziladi. Muddatli harbiy xizmatchilar va shartnoma asosida xizmat olib boruvchi serjant va safdorlar jangovar xizmatdan tashqari vaqtda doimiy ravishda malakalari oshirib boriladi. Biriktirilgan qurol-yarog' va harbiy texnikadan foydalanishni takomillashtirish borasida nazariy va amaliy o'quv mashg'ulotlari malakali ofitserlar tomonidan o'tkaziladi. AK-74 quroli dushman kuchini yakson qilish va o't ochish vositalarini yakson qilish uchun mo'ljallangan vazifasi. Bu asosiy 12 qismga bo'linadi. Qismlarni sizlarga hozir ajratib ko'rsatib o'tib ketaman. Birinchi magazinni olamiz, saqlagich tushiramiz, qurol tekshirib olamiz. Ko'rildi, otyapsan, keyin yopding. Keyin har doim orqa tomondan boshlaydi. Birinchi stol usti qopqog'i olinadi. Bu stol usti qopqog'i. Bu qaytaruvchi mexanizm. Keyingisi zator, zator ramasi gaz porshini birgalikda. Bu gaz trubkasi deyiladi. Undan keyin oxirgi qism shompil. Yig'ish tartibi endi yetishda bu tomondan boshlaganimizda yig'ish old tomondan boshladik. Birinchi shompilni qo'yib olamiz. Gaz trubkasini qo'yib olamiz. Zatvorni zator ramasiga tushiramiz. Qo'ydik. Keyin qaytaruvchi mexanizm. Stol usti qopqog'i. Ot tekshirib ko'rding, yopding saqlash. Oxirida magazin. Qurol to'liq holatga keltirildi. Joyga qo'yamiz.
Шахси таргибни биргаликда ҳаракатланишни таъминлаш, бир мақсад йўлида бирлаштириш борасида саф машғулотларининг аҳамияти катта ҳисобланади. Қоравул қўшинлардаги ҳар бир ҳарбий хизматчи бу борада ўз тажрибасига эга. Чунки сафда юриш кўникмаларини ошириш, якка ва гурух бўлиб саф билан ҳаракатланишни мустақил равишда ҳам ўзлаштириш мумкин. Qalbimda kuy bo'lib taralgan diyor Istiqlol zavqini yaratding bir bor O'zing yagonasan zo'r chiroying bor Baxt to'la gul vatan O'zbekistonsan Bayrog'ing boshingda hilpirar Porlagay istiqlol mash'ali Bayrog'ing boshingda hilpirar Porlagay istiqlol mash'ali Tuma qush oy yulduz yaltirar Qalqondir o'zbekning askari Tuma qush oy yulduz yaltirar Qalqondir o'zbekning askari Bundan 10 yil avval harbiy xizmatni o'tagan vaqtimda biz xizmatdoshlarim bilan birgalikda oshxona xizmatiga jalb etilardik. Ya'ni o'zimiz uchun kerak bo'lgan taomlarni o'zimiz tayyorlardik, sabzavotlarni o'zimiz tozalardik, go'shtlarni o'zimiz maydalardik. Hozir esa harbiy xizmatlarning deyarli barchasi outsourcing tizimiga to'liq o'tkazilgan. Bu degani askarlar oshxona xizmatiga jalb etilmaydi. Ular to'liq jangovar xizmatni o'taydilar, bo'sh vaqtlarida esa o'qib o'rganadilar. Ular uchun esa taomlarni outsourcing tizimida xizmat qiluvchi malakali mutaxassislar tayyorlab berishadi. Oshxonaga yetib kelgunga qadar qorin juda ham ochib ketadi va har qanday bu yerga dasturxonga tortilgan ovqat shirin tuyuladi. O'zi umuman harbiylar oshxonasi, askarlar oshxonasi vitaminlarga boy, har taraflama insonning salomatligiga foydali ratsionlardan tashkil topgan. Harbiy xizmat hayotni o'rgatuvchi chinakam maktab. Bu yerda har bir oddiy askar o'z o'rnini o'zi tozalaydi, o'z kiyimlarini o'zi yuvadi. Eng muhimi o'zi uchun o'zi javob berishni o'rganadi. Shu bois ham har bir o'zbek oilasida azaldan harbiy xizmatni o'tash burch sanalgan. Aslida ham vatan oldidagi burchini bajarish har bir yigitning zimmasidagi mas'uliyat hisoblanadi. Shu boisdan ham harbiy xizmatni o'tagan yigitlar hayotda o'z o'rinlarini topishda unchalik qiynalishmaydi.
Qurol hazili tushunmaydi, xatoni kechirmaydi. Harbiy xizmatga kelguncha bo'lgan davrda yigitlarga qurol havas, orzu bo'lsa, xizmatni o'tash jarayonida, jangovar tayyorgarlik jarayonida bu haqiqiy mas'uliyat yuklaydi. Jangovar xizmatga kirishdan avval harbiy xizmatchilarga xizmat oldi yo'riqnomasi o'tiladi. Bunda mas'ullar tomonidan nizomda belgilangan tartibda xizmat o'tash, turli favqulodda vaziyatlarda harakatni tashkil etish borasida yana bir bor tushuntirish beriladi. Harbiy xizmatning o'ziga xos jihati ham shunda. Kun tartibi bo'yicha belgilangan topshiriqlar o'z vaqtida bajarilishi shart. Biz ham askarlar bilan birga xizmat o'tash joyiga yo'l olamiz va jangovar qurolni yana bir bor ko'rikdan o'tkazamiz. Va nihoyat post. Bu eng mas'uliyatli jarayon. Keyingi sutka davomida shu postda yuz berishi mumkin bo'lgan har qanday vaziyatga men javobgarman. Albatta, mana bu xizmatdoshim aytgan tartib-qoidaga rioya etgan holda. Ikkinchi post qismini alishgan qurollar shart 70 ta pishiq, 2 ta magazin, 60 ta jangovar o'q. Mening himoyam ostida harbiy qism kiyim-kechak ombori, 1-chi, 2-chi, 3-chi eshiklar muhr raqami 3 patrul, post patrulli bo'lib bilan qo'riqlanadi. Asosiy diqqat e'tiborimni aholi yashash hududlariga qaratib, kunduz 3 metr, tunda 5 metr masofaga yaqinlashtirmaslikka. Agar soqchining talablari bajarilmasa, soqchi O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining garnizon qorovulli xizmat tizimining 184, 185, 186, 187 modellariga nisbatan ish tutadi. Soqchi o'z xizmatini borishi haqida har 10-15 daqiqada qurolxonaga xabar berib turadi. Postni topshirish va qabul qilish patrul yo'li bilan amalga oshiriladi. Post qabul qilgan qada. Bos. Bugun biz qorovul qo'shinlarida xizmat o'tayotgan askarlarning bir kuni bilan tanishdik. Bu kabi o'nlab harbiy qismlarda qanchadan-qancha mard yigitlar xizmat o'tamoqda. Biz ularning har biriga xizmati davomida muvaffaqiyat hamroh bo'lishini tilaymiz. Yigitlik burchini bajarib, ota-onalari bag'riga eson-omon qaytib borish nasib etsin. Mashaqqatli sinov va qiyinchiliklarda ham el yurtimni yuksak ishonchini oqlashga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Ahd vafoni ajdodlardan o'rgangan el yurtim degan mardu maydonlar mudom sharaf va shonlarga burkangan vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar yuragidan nomus bular o'r Mag'rurlikda lochin bo'lar, sor bo'lar. Orzulari dog'dek ulug' xor bo'lar. Vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Jondagi sahandik, yurtdan kechmagan. Yovuzlarning hiylasiga
qasam aytgan, so'zdan qaytmagan, vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Hamki etik yechmagan bostoniga quzg'unlar yo'latmagan ajdodlardan meros yurtni asragan vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar jondan kesa hamki yurtdan kechmagan yovuzlarning hiylasiga uchmagan ichgan qasam aytgan Sizdan qaytmagan vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar jondan kesa hamki yurtdan kechmagan yovuzlarning hiylasiga uchmagan ichgan qasam aytgan sizdan qaytmagan vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar